İnsan mavjudotlar ichida eng aqllisi, shuningdek eng tejamkor va shubhasiz eng ishbilarmon sanaladi. Bu gapni bekorga aytmaganimizni siz turfa olamning hozirgi videoroligida bilib olasiz degan fikrdamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida Chicago'da 1926 yildan buyon faoliyat olib borayotgan va ayni damda iqtisodiy inqirozga uchragan xususiy Bitford bankini bir guruh tadbirkorlar ichidagi jihozlari bilan birgalikda kim osht savdosida sotib olishadi. Ichidagi jihozlar so'ziga izoh beramiz. O'tgan asrning 20-yillarida ishlab chiqarilgan o'q-o'tmas seyf va mijozlarning qimmatbaho buyumlarini saqlashga mo'ljallangan kichik seyflar bilan birgalikda bankni katta miqdordagi pulga sotib olishadi. Olgan tadbirkorlar uni dunyodagi bugungi kunda eng antika va hech qaysi biriga o'xshamas restoranga aylantirishni rejalashtirishadi. Ularning bu rejasi amalga oshadi. Siz tasvirda ko'rayotganingiz nafaqat Chicago'da, balki butun dunyoda yagona hisoblangan bank ichidagi klub restorandir. Klub restoran shunday qurilganki, uni ichki qismi xuddi bank ko'rinishini eslatadi. Bundan tashqari, klub ichidagi VIP kabina eshigi o'q-o'tmas seyf sanaladi. O'zgacha uslubda bezatilgan ushbu klub restoran faqat ertalab kam mijozni qabul qiladi. Kechki paytda bu yerga kelishdan 3 kun oldin buyurtma berish kerak. Bankni sotib olgan tadbirkorlarning hozirgi kunda afsuslanmayotganligi tabiiy hol. Chunki bank ichidagi klub restoran ularga tez orada sarflagan mablag'larini qaytarib berishiga bemalol ishonish mumkin. Bank ichida barpo etilgan klub restoran 734 kvadrat metr hududni o'z ichiga olganligini va nomini ham xuddi avvalgidan Bitford deb saqlab qolganini ma'lumot o'rnida taqdim etamiz.